Assalomu alaykum azizlar. Mana burishayotganimiz davom etyapti. 21 mart 2022 yil. Ishimiz qizg'in davom etyapti. Mana kvadrati 20 ming 25 mingdan tilyapti. Abiyom kattaroq bo'lsa sal arzonroq bo'lar. Mana bardorlar qo'yilgan kakpalojni. Mana bu yerni ham terganmiz. 130 kvadrat joyda mana. Nasib shu gün yakunlaymiz. Mana terish jarayoni davom etyapti mana. O'rta qismi va oxiri. Mana bu oxirgi qismi. Bu o'rta qism. Mana kafelimizni terdik. 30 ming so'mdan terdik kvadratini. Apisanada raqamlar qo'yamiz. Huzur o'tkazib turgan bo'lsa, bemalol murojaat qilasiz. Barcha ishlar qilamiz. Travertin, kafil, polpatalak, shifer, shitka, aboy, aboy, ruschatka, hamma ishlarni usta topib beramiz. Telegramda kasb ustalar kanalimizga qo'shiling va usta ish topishingiz mumkin azizlar. Bemalol. Amanga olmaz, sağlık, selamatlık.